Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. Yeni bir katımlık uçuk sohbet programımızı görüşünlerini kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqun. Kadirli görürmelerimiz hem Allah malum boğandaki uzun yıllardan bir yana devam kılatkan programımızda milletimizin içinden yetişip çıkan xilma-xil sahadaki alimlerimizin, ziyalilerimizin teklif kılıp xilma-xil temalarda sohbet kılıp kilovatımız. Bugün şunun cümlesinden tünügün biz ilanımızda bəgəndək mühim bir temada toxtulduğallığımız olsun, yani Şarkı Türkistan davasıda hemmeden bək mühim boğan nas nima degan bir temada bir paranlı şeyli deb e'lon bəgəndik. Afsuski aldı bilen kechirim so'raymiz. Programda texnikalik masalalar sababli 40 necha minut kechikish bo'ldi. Bugünkü aziz mehmonim Konya'dan qatnashyapti. Adiljan Ar-Uyg'ur, Uyg'ur tadqiqot instituti tadqiqotchisi, hurmatli Adiljan Ar-Uyg'ur mehmonimiz bugun. Qimmatli vaqtini chiqarib qatnashib berganligi uchun ko'p rahmat etamiz. Aldi bilan. Sizin ko'p rahmat. İstiqoldingizning barliq ko'rmanlarga salomlayman. Allah'ınki keşke xeyirli olsun. Rahmat, Allah razı olsun. Mevlana'nın şehri Konya'ya bugün bu yerga siz bilan aloqa qurish biraz tez bo'ldi ama qadrli ko'rmalarimiz programımız YouTube ve Facebook kanallarımız orqali naq maydondan tarqatilyapti. Ekran oldida chiqib turayotgan nomerimiz shunaqla ijtimoiy uchur vositasidagi aloqa vositalarimiz orqali programımızga aloqador har qanday fikr taklif bo'lsa, berishinglarni, savollaringlar bo'lsa, so'rashinglarni umid qilamiz. Shunaqla ko'plagan qayrdoshimizning foydalanishi uchun ham bahrlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Bevosita programmaga kirib ketsak, qadrli ko'rmalarimiz endi oldi bilan shu nimaga qaraydigan bo'lsak, bugun muhojiratdagi hayotimizga dunyoning har qaysi joylarida xilma-xil tashkilotlarimiz har qaysi qo'ldan kelgancha bütün tirishchanligi bilan faoliyatlarni qilyapti. Ammo lekin bugun qatliam, yani dunyoda inson tasavvur qilgusiz bir zulümga hiçbir insanın bugün muş mevcut halatimizde 21. asırda muşu 2022 yılda dünyanın hiçbir yerde belki Uygur halkı tatip etkandak eçinişlik bir zulümni, elbette dünyada xilma-xil diktatörler tarafından zulümlerini anlap durumuz, körüp durumuz. Ama halkımızdan beşiği kelgendak bir faciani bu seviyede yaşayotgan bir halk yok deb qaraymiz hem de. Eminettim şu yani, bugün Xitaydan qilib atқан bu cinayetleri. Muşundaq bir vaziyette qaraydigan bolsak, her ig'izin, her xil so'zlarni anlaymiz. Muhojiratdagi mayli tashkilotlar arasida bo'lsin, xalqning tashkilotlardan kutayotgan og'rinish, kutayotgan talablari va og'rinishlari, bir-birini ayblashlar, tashkilotlar arasidagi ishlar, tashkilot bilan xalqning o'rtasidagi munosabatlar, xilma-xil bir-biridan og'rinishlar, bir-birini ayiblash va hatto haqoratga bag'icha xalqimizning ham mushundaq bir ig'ir vaziyatda, mushundaq bir qatliamga ma'ruz qilayotgan bir xalq, texchi dushmanga bo'lgan Xitoydan iborat bu nejisning kimligini, qandaq bir maxluq ekanligini haqiqiy tunib yetolmayotgan fojiani ko'rib turibmiz endi. Chet elde durup, muhaciret durup, vatandakilarga bo'lgan hissdaşlığımız, ular üçün qilishga tegishli bo'lgan vazifamizni tunib yetolmayotgan ish har sohada mavjud endi. Shuning uchun deganimdek yuqorida har bir odamning og'zidan olsangiz Sharq Turkiston uchun nurg'un ani qilishimiz kerak, ma'ni qilishimiz kerak deb nurg'un so'zlarni so'zlaydi. Bugun shu temamizni shuning uchun bu Sharq Turkiston davosi uchun hammadan bak muhim narsa nima deganni Adiljan'dan anlap bakaylı deb o'ltiribdimiz. Hurmatli Adiljan, bevosita kirsak, sizning bir yaqinda o'tgandim shu cho'ng xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining yig'inida sungan bir maqolangiz, leksiyangiz bor endi. Tuyg'udoshlik masalasini nihoyatda go'zal sungadingiz. Xalqimiz uchun bo'lgan bir buni bir tafsili o'ltirib paranglashaylik deb o'ltirdik. Sizdan anglasak, nima uchun bu tuyg'udoshlik muhim deb qaradingiz? Siz ne qilsangiz yaxshi o'tirib qo'ygan bo'ldingiz. Vatandagi zulmlarni, Xitoyninki zulm qilish shakli, mohiyati, usullari, turlari qatorliqlarni shundaqla chet el Uyg'ur batırib
yoki mesela Amerikada 8 ming 10 ming Uyg'urlar bor deydi. Ammo bunga da'vo qilishlar bir-birisine tarafiga yetmaydi ekan. O'xshasa Yevropada shunday bir deyishki bo'ldi. Turkiyada shu. Onun üstüne adı sizde büyüttüğünüzde bu teşkilatta oturuştuğundan ihtilaf ayakı. Oturuştuğu bu sürükleyiş hali var. Hatta hali olan bu yaşlı oturuştuğu, yak hali olan teşkilatta oturuştuğu, çoğunluğu olan yaşlı oturuştuğu ama birbirinin düşünülmesinden ibaret nurgun mesele yatıdı. Yani bu şuna bir açık reallıkın gittiğinde zaten kandak bir sebep var deyip ben bir uzun yılın bir oyunu bakardım. Bunun arasında nurgun sebepler var mı? Ama o şu sebepten için en mühim sebepten birisi böyle sizde büyüttüğünüzde Turg'ulaşlik deb bir psixologiyadan kun tartib topgan bir uqum bor. Shu uqumninki kamligi sababidan biz hozir men deb o'tgandek nurg'un masala hal bo'lmay, shunaqa bizning pozitsiyamiz yoki da'vo bo'lgan ko'z qarashimiz yoki tashkilotda o'tirishga bu surkilish yoki ittifoqimiz zo'r masala saqlanmoqda. Shunga hozir bu programmamizning ismini silkilayotgan en muhim milliy ehtiyojlar. Elbette nurgun neresi ihtiyacı. Mesela dini cihetten biz gibi akademimizi, imanımızı, hatta teknik güçlendirişe ihtiyacımız. Kısal cihetten güçlendirişe ihtiyacımız. Belki bilim cihetten teknik bir tespih seviyeye nurgun bilimde ihtiyacımız. Her cihetten her saatin nurgun neresi ihtiyacı. Ama bu şey ihtiyacıklar içinde hem de bu olan ihtiyacık ben oylayayım. Tuğdaşlıktan ibaret bir tuğla, bir hemkarlış ruhuyla, insanı davamlı iznip turgan bir fidakarlık ruhuyla ilgi kılgan muşu ruhununki kemçiliğinden de oylap muşu meseleni devamlı gün tercihlikte yürütüp girişip kıvatına. Şuna hazır sizime hazır deyip yurttunuz. Karındaşlar uçuruşu da bunu oturup kuran olduk. Yüze iki noktada. Ama hazır bu programını bizimki sayenizden tekrar bir yaş yürütüp girişke girişiriz. Bu programda inşallah yaxshi bir işler vesile oluşun ümidimiz. Yoldaşlık diye vaktimizde, hazır dep ötümüzde bir insan 90 ilet kalırsak, karşı taraftaki insanın orunu koyup, başı insandaki duygusunu, dünya göz karşını, arzu arzularını, dini göz karşını, hatta düşünüp tuğan deyken, şu insandaki meseleki karşı noktasından bunun mevkasıdır, meydanıdır, mesleği karaş ve hal kılıç usulünü tuğdaşlık diyeyim. Bir misal etsem, biz Xitayni yoki tashqi jihatda tuğdaşlık misal vereyim. Biz Xitayni düşman deb bilamiz. Chet elga har qanday Uyg'urlar bo'lsa, Xitoy düşman deb qaraymiz. Ammo biz Xitoyning o'rniga agar o'zimizni qo'yib turib, mushmaslik muomala qilsak, Xitoyning bizga yillardan beri qarabgan bu niyatini, g'arazini, siyosatini, taktiklarini bilalaymiz. Çünkü nima bilalaymiz degan vaqtida Xitoyningki bizga bo'lgan tushunchasini, oniki bizga bo'lgan barliq siyosatlarini mushu nuqtadan kuzatalaymiz ve kuzatgan vaqtimizda Xitoyniki taktiklarga nisbatan, siyosatlarga nisbatan oldini oladigan bir ahvolni olaydi. Çünkü biz sizni yaxshi bilasiz, yillardan beri masalan Chunchongu olmasa, boshqa bir kelsa, vatan aholi yaxshi deydigan bir ko'z qarash. Ama biz Xitoyniki nuqsini tugatgan bo'lsak, Uyg'urni Xitoy nuqsini tugatgan bo'lsak, turg'udaşlık qilgan bo'lsak, Chunchonga bo'lsa o'xshash bo'ladi, yana Chunchon kelsa o'xshash bo'ladi. Rangolchan kelsimi bu siyosatning mohiyatining o'zini yaxshi tushungan bo'ladi. Xo'sh. Ama g'aflatda qolmagan bo'ladi. Bu ishninki tashqi bir turg'udaşlık tarafi. Ama ishki nuqsini deb aytgan vaqtida, masalan deylik, kattalar o'tib, kattalik tashkilotlar deylik, kattalar nurg'un tashkilotlar bor. Kattalar tashkilotlar bir nurg'un ishlar bor. Ama bir tashkilot qurib, to'xtatlar shu tashkilotningki nima uchun bunday qildi? Bu tashkilotningki nizomlarimiz qanday? Shu tashkilotlarga o'tirib, dialog qurib, bir ittifoqlasak yoki birdaklik hosil qilsak. Birdaklik hosil qilolmasakmi, hech bo'lmasa bir-birimizni tushunsak, degan masalalar yana ham. Sal to'g'ridoshlik degan bu masala bu yerda ishga yaraydi. O'xshashlar yoshlar bor, cho'nglar bor. Yoshlar deydi, bu cho'nglar yillarga yillardan beri harakat qilyapti. Dava uchun xizmat qilyapti, ammo o'tirib bir natija yo'q, o'tib yo'q deydi. Ammo cho'nglar o'xshashlar bu yoshlar davaga nisbatan past xususiyat tutadi. Hech qanday bir masalani hal qilolmayapti. Bizdan yiroq turyapti. Yoshlarningki davaga tutgan pozitsiyasi yoshlarni og'riryapti. Ammo cho'nglar deydi, to'xtab turib, bizlar nimani xato qildik? Yoshlar nima uchun bunday deydi? Yoshlarning nuqtasidan
Yani yaşlarının o'rnini uzun qo'yib turib, yuziga bir qarab chiqqan bo'lsa, yüzünü bir kuzatib chiqqan bo'lsa, balkim yoshlarning uzuk suzg'onlarini o'tirib qo'yib, yoshlar bilan bo'lgan munosabatni yaxshilash mumkin. O'xshashli yoshlarmi burun chet elga, burun cho'nglar chiqqanda chet elga bu sharoit nihoyat kamchilikda. Lekin cho'nglarning ba'zi tuyanligi, sharoit intayin cheksiz. Ama bu sharoit turib, cho'nglarning hozirgi davr mishaga ilarib degan xulosa kelgan bo'ladi. Yani eğer cho'nglarning o'rnini qo'ygan bo'lsa. Yana o'xshashlar sizning deb o'tdingiz, tashkilotlar xalq o'tirisida xilli bir uqishmaslik var. Xalq deydiki bu tashkilotlar hozir kalkamayotdi. Masalani hal qilmayotdi. Shunchalar zulm qilsa, yana to'xtamay yig'in ichib oyatda namoyish qilyotdi. Bu masalani hal qilmayotdi. Tashkilotlarning roli, funksiyasi yoki tashkilot rahbarlarining qilgan ishlarini faqatlar rozi bo'lyotdi yoki tashkilotning rolini bilmayotdi. O'xshashli tashkilotlarmi xalqlar bizning nimani kutadi? To'xtatib xalqning o'rnini qo'yib, o'zimizni kuzatib qo'yaylik. Agar xalq naqsini o'ylasak, bizda qanday kamchiliklar bo'lishi mumkin deganlarni bir yutib chiqsa yoki tekshirib chiqqan bo'lsa, balkim xalqning uzuk suvolarini bilgan bo'ladi. Siz to'g'ridash deganimiz, ya'ni bir tashkilotniki boshqa bir tashkilotning o'rnini qo'yib turib, his tuyg'usini, tushanchisini, mavqesini, pozitsiyasini, ish qilish shaklini bilalishi va bu shunga qat'iy inkos qaytarish. O'xshashlar yoshlarning o'zini cho'nglarning o'rnini qo'yib turib, masalaga qarab ketishi va masalaga mushnoqni kuzatishi. Ham shundaqla biz chet elda bir Uyg'ur bo'libmizlar. Xitoyni dushman deb tanıgan bo'lsak, undaqda o'zimizni bir mag'lub qator tushunimiz, Xitoyning o'rnini qo'yib turib, zada Xitoyning Uyg'urlarga qarshi qanday bir siyosati bor, qanday bir g'arizi bor, qanday bir planlar bor, qanday bir taktikalar bor. Buniki qanday qilmoqchi deganini bilish uchun mushohada degandek to'g'dashga ziyod ehtiyojimiz bor. Xo'sh. To'g'dashda qisqasi bir insonniki yoki bir ijtimoiy guruhniki, millatniki ya bir jamiyatniki qarshi nima o'rnini qo'yib turib, shu qarshi nuqtasini maslahat qarash va shu nuqtasdan shuni mavqesini masalani hal qilish iborat. To'g'ri, analar misolga küçük bir misoldan bu savolga javob bergan bo'lay. Masalan, analar nuqtasdan bola darhol bir chaplakash qildi yoki bir ishni xato qilib qo'ydi. Analar darhol vaqirab ketmay to'xtab turib, bolam da nimani bunday qildi deb bolasining nuqtasini o'ylagan bo'lsa, balki bolasiga vaqirmasdan balasiga texnik kuyimchanlik bilan muomala qilgan bo'ladi. Shundaqla bolasining nima uchun bunday qilganini bilgandan keyin ana bu bolasini etib qo'ygan bo'ladi, to'g'ri yo'lga ko'rsatib qo'ygan bo'ladi. To'g'dashlik qisqasi nuqul bu insonlar o'tirisidagi munosabatni hal qilishdan boshqa, ya'ni bu millat bilan millat, jamiyat bilan jamiyat o'tirisidagi munosabatni shundaqla aloqani o'rnatadigan, aloqani kuchaytiradigan, shundaqla inson to'xtamay taraqqi qilib turgan bir psixologik ruh deb desak bo'ladi. Xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat. Adliyanam mishada yuqoridagi so'zlarga nisbatan albatta xilma-xil sohadagilar, cho'nglar, kichiklar, yoshlar hammasi chet eldagi ham erkin dunyoda xilma-xil har qaysi davlatlarda yashayotganlarimiz o'zimizning tafakkuriga ko'ra analiz qilib natija chiqarib qo'yamiz hamda. Bu sizga chet eldagi mushu bizning bugungi temamizga nisbatan aytgan vaqtda chet eldagilarningki vatandagi zulmga tutgan pozitsiyasi qanday sizga? Bence hozirgi biz ko'rayotgan zulm nuqtasidan haqiqatan mutlaq desak bo'lmaydi, pasif deyishga bo'ladi. Ya'ni bir zulm turgan bir millatningki bir a'zosi bo'lish bilan Qatar'daki her xil qatlamlar var. Ziyali qatlam deyimiz, dindar qatlam, cho'nglar, yoshlar, har qaysi ijtimoiy guruhlarningki chet eldagi bu nihoyatda ig'ir zulm nisbatan tutgan pozitsiyasini yetarli darajada bo'lmayotdi deb qarash bo'ldi. Buning hozir siz deb o'tganingizdek yoki men biroz ta'kidlab o'tgandek, nurg'un sabablardan boshqa endi mushu yine shu yerga opirimiz gapdan to'g'dashlikdan iborat mushu yuzni shu odamning o'rniga qo'yib turib masalaga muomala qilish. O'ylab bakın. Biz böyle bir ailemiz var deydi. Ailemizden biri balımız, yoki bir ayolimiz yoki boshqalar agar zulm uçursa, biz o'z qizimizni ko'rgan bo'lishqa, uning uchun jinimizni chiqib turib,
onu qo'llashtirishimiz. O'xshashli shu nuqtada agar biz o'zimizni chet ellik har qanday bir Uyg'ur vatanni zulmga uchirgan, mayli Mehmet bo'lamdi yoki Oysha bo'lamdi yoki Hasan bo'lamdi yoki boshqa bir ismli bir Uyg'ur qarindishimiz yoki musulmon qarindishimiz zulmga uchirsa, ashni o'zimizni qarindishi deb turib, shuni o'rniga qo'yib turib, agar muomala qilgan bo'lsak, haqiqatan men shuning ishini hargiz bunda paspozda tutmagan bo'ladi. Çünkü biz faqat agar oilamizni o'zimiz tava olgan 5 kishilik yoki 6 kishilik oiladan iborat qarmagan bo'lg'achqala, dal turg'udashlikni vatandan iborat cho'ng bir oilaningki a'zosi uchun qilamayapmiz. Ya'ni shu chet eldagi bir oilasi bo'lgan bir inson Sharq Turkistonni butun o'zim oilasi deb qaragan bo'lsa, bu oilada yashaydigan har qanday bir shaxsni o'zining qarindishi yoki oilasi deb qaragan bo'lsa, turg'udashlik qila oladi. Turg'udashlik qila olganlik uchun bunun o'rniga o'zi qo'yilganlik uchun uning azoblarini, zulmlarini, feryatlarini, nolalarini, bu vaqtdagi hissiyotini, nafratini, muhabbatini his qilaydi va chet el bunda beqaraman yashamaydi. Yani bu yerdeki mesele yüzüne chet eldeki yani turayotgan o'ziga mansub bo'lgan oilamni qanday jon tikib qo'g'digan, yoki uning uchun fidokorlik ko'rsatib, uning uchun kichik kunduz tirishgan bo'lsa, o'xshashla vatandan iborat bu bizningki cho'ng oilamizni o'zing oilasi deb ko'rgan bo'lsa, u yerda uchturgan, bu da zulm uchturgan qarindoshlarimizni nola faryodi hargiz sukut qilmagan bo'ladi. Bu yerdeki mesele de o'zing hozir oilasini oila deb qarab olish. Vatandan iborat cho'ng bir zimin. U yerga tabi bo'lgan insonlarni, u yerga bo'lgan qarindoshlarimizni, uning a'zolarini, Sharq Turkistonning a'zolarini o'ziningki oilasi deb qaramaslikdan iborat mush nasihatidir. Ya'ni bu yerdagi dal masala o'zini shu vatandagi har qanday bir Uyg'ur, har qanday bir musulmonning o'rniga qo'ya olmaslikdan iborat shu turdoshlikninki tuyan bo'lishi, hatto yo'q bo'lishdan kelib chiqqan desak bo'ldi. Belki bunun nurgun misallarını göstermek ama şu aile diye misal belki şunu yeterli kılda parayım. Belki dinin noktasında bir misal vereyim ben. Bunu tamamıyla tekitleyeyim. Özellikle tamamıyla meselenin analiz kılsak, işte görünüşe ya şekilli karakterli analiz kılsak mailiklerimiz. Bu küçük sırada şunda bir ehval mevcut. Belki menden mevcut oluşu mümkün. Eğer dinin noktasında değil, vatanın zemini bir hicab desek, hicabnınki dindik hükmüne ait iniq. Bu namahremlikni qo'g'dilgan, yatlarninki haram ko'zdan qo'g'dilgan, jon tikib qo'g'dilgan bir nihoyat qimmatli muqaddas bir hukm. O'xshashda biz bu hijabni ayollarninki izzat qo'daydigan narsa emas, balki Sharq Turkiston zaminini hijab o'xshatsak, menimcha tamoman bu deb qarayman. Agar ashuna o'xshatgan taqdirda bu Xitoyninki o rezil qildi. Namarhamlarninki rezil qildi. Yatlarninki Veşyan zulmüne qat'iy qarab turgan bo'ladi. De ishada yani o'zimizningki yani hijab nisbatan tutgan pozitsiyasini vatanning zeminiga tutgan bo'lsak, yana o'zimizning hozirgidek bunda beqaraman asıb kuzat tutmagan bo'ladi. Çünkü hozir men deb o'tgandek siyosiy jihatdan bizningki hem diniy hem siyosiy jihatdan bizning vatan elbette hijab o'xshasak tamamen buldu. Çünkü u yerda biz o'tgan BBC'de xabarlar chiqdi necha yil burun. Uyg'ur ayolları buralarda yoki Xitoyniki jazo kampirda qiyin qisqa uchirgandan boshqa boshqa tushirdi. Mencha qadamni o'zini anladim. Hay bizning xalqlarning obrazini tuvallab ketdi. Bizning yüzümüz qamab debchi. Bu vaqtdagi hissiyotni to'g'ri tushunaman. Ammo mushu gapni deganlar to'xtab turib 1949 yoki 1878-yili Xitoylar bizning hijobdan iborat zaminimizni ishg'ol qilib bo'ldi. Rezillik pulni olib yetkazib bo'ldi, tajovuz qildi. Ya'ni bizning hijobimizga tajovuz qilib bo'ldi uni. Tajovuz qilgan ki u yerdagi zamin tajovuz qilib turgan insonlar el bir-birlar navbat bilan bevosita tajovuzga uchraydi. Agar mushu gapni qilgan bizning qarindoshlarimiz mushu masalaga bu nuqtadan hijobni tuproq masalasini o'qitsin yoki siyosiy nuqtadan tahlil qilgan bo'lsa, bu alqidek 2000 necha yil burun tajovuz vaqasiga achchiq bo'lib nafratlanadi, ammo buning mohiyatini yaxshi tushungan bo'ladi. Yani demek şu onun tuyg'udaşlık ibaret bu tuyg'u
insonga her zaman shundoq boshqa insonning o'rnini qo'yib turib, shu insonning hissiyoti nuqtasidan, arzu-armanlari nuqtasidan, e'tiqodidan ve başka mevkasini çıkış tutup insonga fikir yapılgan, hal qilish berilgan ve şu to'g'risida şu vaqtda aloqa yapargan bir ruhni ato qilgan bir narsa. Bu aile ijoddan boshqa pokizlikni tushundiradi. Pokizlikda bir ufqum bor shunda, bu dinimizde hakikaten layıklı ta'kidlangan bir ufqum. Bundaqla bir qadriyat. Yani qadriyat pokizlik degan vaqtimizda dinning yeri pokizlik, imonning yeri pokizlikda Peygamber Aleyhisselam alayı ta'kidlagan. Pokizlikni biz nuqul kiyimning pokizlik deb tushunsak, vaqtida qanday bo'ldi? Ancha yetarli bo'lmaydi deb qarayman. Bunun ma'naviyatini pokizlik deb tushunsak. Bizim tuproqimizni o'zimizning bir oilasiga, uyga o'xshatib biroz burun. Bu siyosiy jihatdan 1876 ve 1949 kirlengen bo'ldi. Yani bizdeki ailemiz kirlendi. Demek pakiz emas deyildi siyosiy nokta. Yani ailemiz kirlenip meyda tutup ketken qanday qilamiz? Vaqtida agar tug'dosh ega bo'lgan bo'lsak, hatto mening ailem meyda tutup ketdi, uyg'unib ketdi. Undaqdan pokizlashim kerak. Kimdan pokizlashim kerak? Albatta dushmandan pokizlashim kerak bu zaminni. Albatta dushmanning rezil siyosatlaridan bunu ben pakiz muhitga ega qilishim kerak. Chunki agar dushman mishiyati bo'lsa o'sha zaminda, bu bizning xalqimizningki iymoni bo'lgandir. Xalqimizningki uyi bo'lgandir. Xalqimizningki, ya'ni bizningki ayollarimiz bo'lgandir. Bizningki urf-odatimiz bo'lgandir. Bizningki tilimiz bo'lgandir. Bizningki daryolarimiz bo'lgandir. Hatto bizningki Sharq Turkistonga ait o'simliklar, hayvonlar bo'lgandir. Hepsi gel pokizlik meselesiga uyg'lashlik nuqtasini qarasak, Sharq Turkistonning hozirgi ichinchiq vaziyatiga bog'lab muomala qila olamiz. Ya'ni men shuni demoqchi, ya'ni mush tug'doshlik huquqi bilan bizning dinimizda va yoki madaniyimizda ta'kidlangan ajoyib ishli qadriyatlarimiz hozir menda bugungi pokizlik, hamkorlik, fidokorlik deganda. Tug'doshlik ega bo'lsa, vatanninki Sharq Turkiston hozirgi vaziyatini bog'lab turib mesleği muamele kılayımız ve hal kuşu tapalayımız. Şuna hemen demekçi her zaman tuğdaş intihar mühim. Bu sual belki yeterlik oldu. Hoş. Hakikaten tefsili içbadınız köp gün köp rahmet. Hakikaten muşundaq keng dairde düşenmegeçke xuddi aşında bir ürümçi katliamedek yoki mush hozir bo'layotgandek ig'ir bir ish kelganda şu vaqtida his qilib voy Allah deb onun hayacanlanib boshqa vaqtida xuddi rahat yashayotgandek amaliyotda siz yuqorida so'zlagandek his qila olgan bo'lsak bugungi bu echinishli vaziyatga kelmagan bo'ladiq deb o'ylayman men hamda. Bizning bu tuproqimizga qadam besib kirgandan tatib albatta bu yerda so'zlamoqchi bo'lganim ajdodlarimizni burun o'tib ketganlarimizni ayıplash, ulardan og'irlash nuqtasida emas. Bütün xalq asli shu tuproqqa dushman bir g'ayrat qadam besib kirgan hamon buni his qila olgan bo'lsa, o'zining xuddi oilasiga, ayoliga, qizigacha qilayotgandek bu tuyg'uda harakat qila olgan bo'lsak, buni aslo yashamagan bo'ladi albatta. Bugun men ham shundoq mayli xalq bo'lish sifatimiz, shaxslar bo'lish sifatimiz bilan bo'lsin va yoki tashkilotlar bo'lish sifatimiz bilan bo'lsin, dunyoda nurg'un shu tatiyotgan kunlarimiz beshimiz kelayotgan bu fojialarni misolga keltirib turib, o'zimizning qilayotgan harakatlarimiz shu xalqimiz uchun nimalarni qilyapmiz deb o'zimizdan savol so'rashdan ko'proq savol so'rashdan bakrak boshqalardan og'rinadigan bu uni qilmadi, bu buni qilmadi deydigan ahvollar nihoyatda ko'p hamda. Mushu haqda siz qanday tushunasiz hamda? Evet, bir muvaffaq bir savol deb qo'yayman. Odatda bu tashkilotni bechiliklarda, ya'ni tashkilot yillardan beri tashkilotni qurib da'vo uchun nihoyat kuch qurollar. Hamda biz ishni sirtib turib, bu tashkilotlar ishlarni kam qildi deymiz. Yetarli qilmayotdi. Nurg'un sharoit bor turib, bu işlerin ünlü kılamatı da devamlı ağırlığa Allah intiharın iğir. Ama şu ağırlığı Allah değil. Üzerine teşkilatın beşirikilerde. Onu kültürü bir mesleği muanlık baksı için. Hoş.
Mesela bu teşkilatın beşidekilerinin kutun balları yok mu? Bu teşkilatın beşidekilerinin bunda talağışıp oynuyorsa yok mu? Belki başka bir seyahat kırgısı yok mu bulan ki? Yakşı pul tepip nauç dağcılarda ottağısı yok mu? İnsan bozuk. Belki dostları bilen çay içişip, sohbetleşip, mumlaşıp, ottağısı yok mu? Elbette var. Ama bu teşkilatın beşideki insanlar, yoki teşkilatga üzüm berishlar, da'vo uchun kuch chiqarayotganlar qanday o'ylaydi desa, men shuni o'ylayman. Mayli ishni xato qilsin yoki to'g'ri qilsin, yoki ishni unumli qilsin yoki qilmasin. Bular dal vatanda zulm tortayotgan har qanday bir Uyg'urlar yoki musulmonlar yoki Sharq Turkistonga oid yoki shuning avlodi bo'lgan butun fuqarolarning o'rniga üstüne qo'yib turib harakat qilmagan bo'lsa, hozir men deb o'tgandek bunchalar pidokorlik qilib bo'lmaydi. Bu haqiqatan bir tashvish. Masalan, sizni misol olsak, sizning xotun bolalarimiz bor. Sizningki dadam kelgan bo'lsa, bizlar birga o'tirib, qaranglashgan bo'lsa, taqdirimizni yordamlashgan bo'lsa, yoki deydi. Albatta ayolingizmi, sizning bir er bilan nurg'un mas'uliyatlarni yukladi. Ammo siz qanday qilasiz? To'g'ri, men mush ko'rsatib foydalanib, bolalarimni pidokor bo'lyapti. Ayırıp koyup, vatandaki, yakın çetrendeki bazı kırımdaşlarımız için ma'lum mesele yürütüp duraydı. Ma'lum mesele el kılıç için bir payı soklamakında bu programlık var. Yani siz özünüzü başka, yani Şarkı Türkistan'ın orunu koygan bu başka, yani bu şundak pidakarlığın köküsü vatsınız. Bunu başka sahadaki insanlar için kılalayımız. Mesela tok tutmay, kitap yazıp, Şarkı Türkistan davası izin aldıktan olan ziyalılar var. Bu ziyalıların kandak buldu. Olan turmuşu pek yakşı emas. Normal değil. Yani şu tapkan pullan yoki iyi olan kırım bilen turmuşunu yapmayalaydı. Ama o insanlarma bu meselelerini yürütüp yapsak qat'iy bo'lmaydi ekan. Xalqni endi yürütüp yapsak bo'lmaydi ekan. Vatandagi zulmlarni yürütüp yapsak bo'lmaydi ekan. Buni cho'qim xalqaro yetkazishimiz kerak. Ilmiy yo'llar bilan deb. O'zini ham yüzde tava olgan cemiyet, şundaqa Sharq Turkiston bir evladı. Ve şularni o'rniga qo'ygan boshqa bunchalar pidokorlikni qo'ya oladi. Shunga bu yerdagi chet eldagi, bu ishning beshidagi, yoki da'voning beshidagi, yoki bu uchun jon ko'tarayotgan Uyg'urlardan, yoki qarindoshlarimizning, yoki rahbarlardan, arboblardanki og'irlashning o'rniga aldo'lan men nima ish qildim? Nima ish qiladigan vaqtida siz mayli o'zingizningki ikki kishi tijoratni qiling. Yoki bir kişilik o'qishingizni o'qing, yoki bir xizmat qiling. Yoki hech qanday ish aralashmang. Ammo siz shuni inkor qilolmaysiz. Birinchisi siz birinchi kimligingiz inson. Ikkinchi kimligingiz, agar siz to'y qilgan bo'lsangiz, siz oiladagi dadisi yoki raisi. Agar siz bilan ishlagan bo'lsangiz, siz xizmatchi. Siz etnik jihatdan bir Uyg'ur, diniy jihatdan bir musulmon. Bunaqlar siyosiy bir vatandosh jihatdan Sharq Turkistonlik. Yani sizdeki nurgun kimlikiniz var. Siz bu kimlikinizi qat'iy inkar qilolmaysiz. Siz inkar qilgan taqdirda başka yatlar yoki başka millat qat'iy inkar qilolmaydi. Mana tushundiray. Siz Türkiye'de mesela men adil bir eskishi qilgan bo'lsam, bir turkuk adil eskishi qilinmaydi meni. Men qancha adil menli shaxsiy bir odam menli qildim degan bilan o'klab o'qib bir Uyg'ur qilibdi deydi. Shu. Yani men kimlikni inkar qilsam, ala, yani qarshi taraf chaplab qo'ydi. Shaxs yoki millat meni Uyg'ur deb qaradi. Ya'ni mana Uyg'ur kimlik bilan muomala qildi. O'xshashlar Yevropada shu. Ya ismi başka bir Hasan bo'lsin, ya Mutallib bo'lsin, ya Eli bo'lsin, başka bir isim bo'lsin. Meyli yaxshi chiqsin, yomon ish bo'lsin. Buni hech bir zaman qarshilab bunda o'ylamaydi. Buni başka kimlik noqsin muomala qildi. Yani Amerikada shu. Turmushimiz shunday yaxshi. Da'chingiz va ikki mashinangiz va o'qitma shaharga bora olasiz. Ammo siz inglizchani fondiga qiling, shunday yaxshi ishlang. Saatga vaqt. Belki ulama bir Uyg'ur deb sizga muomala qildi. Demak, sho'g'lim, siz bütün kimligingizni tenin, Sharq Turkistonlik kimligingizni tenin. Siz baribir boshqalarning ko'zida, siz baribir Sharq Turkistonlik, baribir Uyg'ur, baribir musulmon. Çünkü kimlik degan narsa dal shunday narsa. Kimlikning taqozosi mushni hozirgidek narsalarni o'tirib chiqadigan bir ahvol. Shunga siz tashkilot rahbari nima ish qilmadi? Yoki ishning boshiga nima ish qilmadi? Burunlar nima ish qilmadi ekan? Nima ish hozirgidek unumi yo'q. Deganning og'rinlig'i to'xtab turib, men bir Uyg'ur bo'lishim bilan
Ben bir Müslüman süptüm bilen. Ben Şarkı Türkistan'da bir bulup süptüm bilen. Yakın ben bir dadı bulup süptüm bilen. Yakın ben bir er bulup süptüm bilen. Ben zaten demiş kaldım. Çünkü hemimiz şunu ima etmez. Kıyamet günü teşkilat rehberleri yüzüge ayrı hesap kurdu. Bu için dava kıraş kılarla ayrı hesap kurdu. Biz ayrı bir şahs bulup süptüğümüzden hesap veririz. Demiş ki hesap veririz çünkü ben degenden adeta ötüründek nurgun kimlik igi boğalıqımız için. Nurgun imkanlar igi boğalıqımız için. Kimlikimiz müşün takazda kılgalık için kıyamet günü ayrım hesap veriş mevcut. Ama bir insan, yani bir şarkı Türkistanlık başkalarının hesap soraşın ona ben demiş kıldım. Bu şununla cevap tapsa, Hoş. hem ben degende tuğdaş igi olgan buldu, şundakla bizimki kimligi takazda kılgan vazifelerin urun ada kılgan buldu. Tuğdaşın bir eğiz daktır. Yerin çakılsak, başkalarınınki bir durbulun elip, başkalarının durbuluyla, közellikle meselelere karaş. Hep düşünsek nait makbul. Yani başkalarının derdiği derman bulur. Yani başkalarının düşünüş. Diye yerin çakılsak bulur. Yani. Hoş. Hakikaten iş kılıp bilgenmişim. İctimai uçur vasıtadaki halkımızın tatip atkanmış içinişlik, görünüşler, menzirler bu sin bolsun, resim bolsun, yaş ölüp ketip atkan görünüşler insanın yürgünü parça kılıyoruz demdi. Aşu suretlerini, menzirlerini köygen her bir hatta aşu zulümge çidime aşağıdaki şu belki şu avazını, şu sinni tatip yollu etkendiğin kiyilden belki bir qancha saatdan keyin ya ertesigacha allaburun uni olib ketishi mumkin, Xitoy yo'g'ishtirib o'tishi mumkin hamda. Xitoyning jeniga tegadigan ajoyib qattiq gapni shu zulmning o'tning ichida turib devatudi hamda xalqimiz. Va o dunyoga shu yuzlagan minglagan narsaning ichidan bir qanchasi dunyoga chiqib chiqqanimi butun olamni qoplab ketdi hamda. Ashini ko'rib shu xalqning bugun erkin dunyoda yashayotgan har bir siz yuqorida deb o'tgandek xalqimiz o'zini shuning o'rnida ash xalqim, ashu mening qarindishim, ashu millatim tatiyotgan men shuningki chet eldagi mayli nada yashasam shuning ovozi bo'lishim kerak. Shu yashagan ashu narsani anlatib u deyilmagan narsani bilgan deyishim kerak deganni his qilmay nurg'ullarimiz his qilmay o'timiz ham ajoyib ichinish bir masala. Sizmi shu leksiyalarımızda şu tevhid bilen tuyğudaşlıqninki alaqasını bağlap biraz söz qaldığımız münasibetini müşahede biz her bir Müslüman buluş sübutimiz bilen mi biz bir Uyghur halkınınki bu cihetten mi nayeti ikisinin zich münasibeti hikayedekine bir söz qan bulsanız sizin şu leksiyadaki. Tevhid sizler yaxşı bilirsiniz. Yani bir bütün diyen yani kainat tabiat. Hem bir narsa birinin içindeki parçalar. Yani tevhid parçalarını teşkil eden bir bütünlükte koyayız. Eğer bir bütünün içinden bir narsani eversiniz, yoki denizini eversiniz, yoki okyanni, yoki üsünlük eversiniz, bu bir bütünlük acayip ağır ziyat öder. Hatta tamponluk düzlük veren bu bitiş mümkün. Okşaşlar bedende misal var. Bizim bedenimizde bir insanın bedenini bir bütünde qarsak, yani tevhid okşasak, bedenimizdeki beden bu düşkün. Muhakkak kadar üzdünkü fonksiyon cari kılır üçün, yüzümüzge, mınımızge, ağzımızga, başımızga, nurgun beden ezalık ihtiyacımız var. Şularınki bir parçasının çatakçısı, yoki onu evetsek, bu bedenimizinki, yoki bir bütünün ibaret, şu bir kurulma, yoki tevhid deyili, yani bir bütünlük. Ağır ziyan kuşurdu ve fonksiyonu yoktu. Oğan alet ki oldu. Ben fakat tevhidini düşündürür için bana misalını görüyorum. Cemiyet mi okşaş bir narsa? Cemiyetinki cemiyet bu düşkün. İktisatka, siyasetke, marifka, herbiye, askerge, nurgun narsalarga parçalar ameliyatda bu cemiyet ibaret bir bütün hizmet oldu. Muşta oturuşki tamponluk ve rolleri cemiyetteki algılı birleşimlikler mevcut duruşunu kapalat iyi kılar. Şunu diyemem. Şunu siz bir insan mı? Bir cemiyetin azası. Bu unda olgan için sizinkilerge bir milletlik azası. Yoki bir tuproqniki bir sharqsizlik, bir tuproqniki azası. Siz mi? Şunun içindeki bir parça. Şu parça bu siz şu birlikninki mevcut bulup duruşun hizmet kılışınız gerek.
Çünkü insanın rolü dal muşu. Tevhidde qanday bütün narsa bir bütün xizmat qilgan bo'lsa, bir insonlar siyosiy va ijtimoiy diniy nuqson yuzi tavogan shu bir butunlik uchun xizmat qilmasa, bir bütünlüğünki sağlamlıqqa, mevcutluqqa ta'sir ko'rsatadi. Yani tuğdaş degan narsa dal insonga men mush bir bütünlüğün bir partisi. Eğer men mayadan o'zim elinib ketib qolsam, rolümni jari qilolmasam, bir bütünlük ta'sir qildi. Degan narsa shu anqini ega qildi. Çünkü tuğdaşlıkta şahsiyetçilik yok diyorlar. Tuğdaşlık fidakarlık var. Tuğdaşlık her zaman övünüş var. Tuğdaşlıkta anlıklık, huşarlık var. Yani yığınçaqlap ezgan vaqtida bir bütün tevhidin içindeki parçalardan ibaret bo'lgan biz birler yo'limizni jari qildira olsak, hem tevhid e'tiqodi bo'yicha yashagan bo'lamiz, shundaqla hozir biz bilimni tillatda tabiatning qonuniga, shundaqla kainatning qonuniga mos qadam yashagan bo'lamiz. Şuna bu yerdeki tuğdaşlık dal insonga o'zininki bir bütünlük ekanligini eslatib, shunga xizmat qildiran ong'i ega qildi. Xo'sh. Yani tevhid degandan hozir dindan gapiramiz. Bunga erishib, bunga munosabat qilgan hadislar bor. Yani ayetler var. Yani bir ayette bu eğer bir insanı öldürgen, biri bütün insanı öldürgen bu. O'xshashla mushu nuqtani yoki mushu mantiqni chiqib turib, bir insonni qutulgan yoki bir Sharq Turkistonlikni qutulish sabab bo'lgan bir Uyg'ur kataldiki. Bütün Sharq Turkistonlikniki qutulish sabab bo'lganda tushunsak buni. Menimcha xato bo'lmaydi, to'g'ri bo'ldi deb qarayman. Biz reallik nuqtamizni. İkincisi, hadislar bor. Hadislar zinada bir meselesinde bir Peygamber Efendimiz soraydı. Ben zina kılamasam ben cilap turamayman deb. Peygamber Efendimiz dedi ki, hem ananın başkalarıyla zina kılışı kalamsa dese, kat edip sekrep durdu yani. Onda olsa kanda oldu depçi. Yani ayağının olan onu sekrep durdu. Kızın olan onu sekrep durdu şu vaxtida. Peygamber Efendimiz bunu dışarı kılıp, uğulaşıklı ülküdü meyedi. Başlarının ornu kötü üzerine oynayıp bağır. Eğer bunda oylasan sen askerlikten kılmaysa, başkalar ziyan vermeyse, hatta başkalar için yaxşılık kılsa, çünkü başkalar için fidakarlık kılsan, o hemen bir güne sana ecir olup, tavuk kaytıp güldü, hep nani üretmek için. Bunun başka bir Peygamber'den bir hadis var. Müslümanlarını insanın bedeni kokuşturdu, beden ezaları. Beden ezaların biri ağrırsa, başka yan ağrıyla da bunda bir hadis var, muşmezmin de hadis var. Biz üzümüzünü, bedenimizin değil, yüzümüzünü. Başka nasıl oylamayla. Şarkı Türkistan deyince ibaret zemindeki insanlara koşacaksak. Yani benim bedenimdeki bir eza hazır zahmi koşturdu. İğir kıyınçılıkka yoki jarohat chiqib qoldi. Hazır ben intihandan og'riq nisbatini qat'iy davolamasam bo'lmaydi. Deganni chiqib turib, vatandagi har bir qarindishimizning o'xshashi jarohatga ega bo'ldi. Azob uqubat duchor bo'ldi. Buning uchun bir malham tepishim, doğru tepishim. Davalash yo'l tepishim kerak deb o'ylasa tamam bo'ldi. Bu nim bilan bo'ldi desam, albatta nurg'un sabablar bor. Bugun temimiz to'g'dashib narsa to'g'ri shunda bormi? To'g'dashibdan bo'lgan narsa. Yani inson boshqaga qaramay o'ziga qarasin. Men zahmiga uchursam yoki mening birim og'risa, vatandagi qarindishimning biri og'riydi. Ularning biri og'rigan bo'lg'achqa meningmi og'riydi. Undanki men doktorxonaga bormasam bo'lmaydi. Men davolash usullari topmasam bo'lmaydi degan ong'a ega bo'ldi. Tevhid emniyeti bizge bütün hayatımızı bir bütünlüğü kıldıran, bir insana devamlı özünün vazifesini esnetip kıldıran, insan bu bilen şu tevhid için, şu kainatın, şu tabiatını, şu bir bedenin, şu bir cemiyetin ki mevcutluğu ve terakkiyat hizmet kıldıran, şu anki kıldıran bir sistema. Bu da işte değil şu. Yani bir misalden düşünürsek bu yapbozda binası, Türkçesi yapboz, yani yasa şu yolları. Hoş. Yani bir resim, ya bir atın resim gördü, ya bir menzirin resim gördü. Bir yerden bir iki parça resim kan bulmasa, o resmindeki manası olmaydı, kıymet olmaydı. Ama siz aşağı tuğlaşıklık olsunuz, aşağı resimini, aşağı parçanı aşağı koyuyorsanız, o resim, o attık bulduğu o resim kıymetli oldu. Bizim insan, bu üstümüzden, yani tuğlaşıklık olsak, özümüzün her Şarkı Türkistanlık 90'da oylasak, ben bulmasam bu işte.
men nesli qo'shmasam, men kuch qo'ymasam, maash bo'lmaydi degan ideya kelsak, Sharq Turkistondan iborat da'vo qimmatga bo'lmaydi. Biz uğdaş ego olsak, başkalarını ağırmayız. Biz yüzümüzge qaraymiz, başkalarına qaramaymiz. Yapılıqlarda mındaq bir gap baki. Yapılıqlarda nurgun işler qılınsa deyli. Bunu falanchi adam qılmaptı emas. Men nimişki qılamadım bu işni. Eğer men küçük qalamasam maaş bulatı deb o'ylaydi. Bu da uğdaşlığın ifadesi. Ama biz şu falanchi hacim qıvatıdı, falanchi doktor qıvatıdı. Falan ticaretçinin hayır sakat. Ular qılğanı yeterli. Bizning atanımız saqlamak mümkün olsun. Ular çıkılmasın deb başkalarının atıp bu mesuliyetini bizi bir karam yürüyordu. Ama ben degandek, aşı yüzüne, Sharq Turkistonning yoki şu bir sistemin bir hadisini ko'rgan bo'lsa, bunda hissiyatdan yoki bunda ruhdan yoki bunda ondan tamamen mahrum bo'lgan bo'ladi. Yüzüge qaragan bo'ladi. Yani tuğdaşlık bir körük. Bu körük bu sütümle ben ailemden körük kuralayım, Allah koruntalayım. Ailem için bir şey kılalayım. Ben milletle oturum bir körük var. Yani tuğdaşlık var bir körük. Bu körük arasında ben milletim için bir işten kılalayım. Ben adırım ben dünya değil, ben tabiat yaşavatım. Eğer ben tuğdaşlık var bu körük bilen, tabiatte körük surun oynasam, Allah'a yege ehlet taşımayım. Tabiatga ziyon bermaymi? Buni mehnat qilmaymi? Manda o'ylayman, chunki bu tabiat bizning uyimiz deb qarayman. Chunki ko'rib dal shu rol o'taydi. O'xshashlar bu ko'rib. Hatta bütün dünyadaki insanlar deyli. Ben insoniyatning bir parçası. Unda bo'lgan keyin men oldi bilan o'zimga tava bo'lgan jamiyatga xizmat qilmoq, uni eshib qolsa boshqa insonlar xizmat qilmoq. Ya'ni yig'inchoq qilib aytganda uyg'lashlik o'zimiz va biz tava bo'lgan etrafdaki hamma narsa bilan o'rnatilgan bir ko'rikdan iborat. Bu ko'rik bo'lganda bizimki ishlarimiz, o'shquli masalaga shu topa olamiz. Bundaqlar biz o'zimizning qimmatini va yorib qildira olamiz va hammadan muhimi hayotimiz qimmatga va ma'niga ega bo'lgan bo'ldi. Chunki bu nima shunda deysiz degan vaqtida tabiatlik narsalarga bir qarab boqing. Bu olma deymiz, su deymiz, hech qaysi olma üzüm yemaydi. Başka insanlar onu yiyordu. Sunu üzüm suyunu içenmeydi. Başkalar içiyordu, hayvanlar içiyordu, insanlar faydalanıyordu. Ona okşaş tabiattaki hem bir nerse birbirine üzü hizmet kılamaydı. Bu üzüm ruhunu çağrı kıldırdı. Başkalar onun faydalanıyordu. Okşaş insanlar mı şu ameliyat? İnsanlar hem yüzge hem yüzü sevabına nerse hizmet kılanda onun hayatının mani kıldı. Uğdaşlıkın ibaret muşu nerse del insana muşu andığı kıldı. Uğdaşlık diye texim bir keng aytayli. Men bir Xitoy nuqsini üzerine Xitoy nuqsini o'rnini qo'yib bir masalaga Uyg'ur qaramoqchi. Men oldindan qanday qilmayman desak, uyg'dash degan bu narsa bizga cheksiz o'rganish fursati topdi. Men unda bo'lgan keyin Xitoylarni bizga bo'lgan muomalasini bilish uchun, siyosatini bilish uchun men Xitoylarning tarixini, medeniyetini, başka millet tutan pozisyonu, siyasetlerini, örf adetlerini, medeniyetini, edebiyatını, Xitoyning hamma narsa o'rganishga ehtiyojim tushdi. Ani Xitoy o'rgangan vaqtimda, ani Uyg'ur bo'lgan pozitsiyasini bilalayman, Xitoyning haqiqiy maqsadini bilalayman, haqiqiy abdi basharasini va ahvolini egallayman. Unda bo'lganki men qanday vaqtda Xitoy bo'lgan tushuncham oshgan bo'lgandan keyin, undaqda men Xitoyning ikkinchi qatorliq biz bo'lgan rezil planlarini men bilalayman deganga. Xo'sh. O'xshashlar. Kattalik tashkilotlar deyli, bir tashkilotni xoin yoki bir insonni xoin deb tavalashtirib to'xtatgan tashkilotni bir tushunib boqaydi. Ash tashkilotning roli, funksiyasi va qilgan faoliyatlarga bir tushunib boqqan bo'lsa, bu tashkilotni oldirab xoinlik qalbiga yoki qo'ymagan bo'ladi. Yanında deyli, kattalik cho'nglar deyli endi. İntihar köp sani. Bundan kilikçe fidakarlık kuvveti deyli. Bu yaşların derhal bular işe yaramaydı, pasif düzey tutar diyen ornağa yaşlarındaki psikolojisini, yaşlarındaki hissiyatını, yaşlarındaki göz kararlarını, yaşların ehvalini bilip çıkışkan olsa, yaşlar doğrusu onda pasif
tutmagan bular. O'xshashi yoshlarmi shu? Yoshlarmi cho'nglarni qilayotgan uyg'unishga kirishgan bo'lsa, biroq uni supuratmay, men hech qilolmadim. Yani hech qanday KKMning hatto da'vo tusoqladi degan o'rniga cho'nglarni, tashkilotlarni, cho'ng arboblarni tushunishga kirishgan bo'lsa, yanada aldirab bo'lmaydi. Aldirab ularningki to'pilarini yo'lga chiqaradigan bo'ladi, hatto ularni xoin deb e'lon qilmagan bo'ladi. Ya'ni tuyg'ulash degan bu narsa insonlarga oldi bilan bilishdan iborat mutlaq ruhga taqildi. Ruhni uyg'unish fursati berdi. O'zining mas'uliyatini xotirlatadi. Shundaqla diyalog qura oladi. Biz hozir chet elda hozir men deb o'tgan tashkilotlar tashkilab tursa, cho'nglar bilan yoshlar, xalq bilan tashkilotlar. Çünkü nəhayət ehtiyaclı bo'lgan narsa diyalog, hamkorlik, ittifoqlik. Buni davomli deymiz. Ammo bu og'iz bilan bo'lmaydi. To'plam oldi bilan birinchi bir taraf fidokorlik qilib, qarshi tarafning o'rnini o'zini qo'yib turib, masalaga muomala qilsa, ondan men degandek bu narsalar, bu go'zal narsalar bir-birlab mas va ahvolda qadam-qadam reallikqa aylandi. Biz davomli deymiz, siz ko'rib turibsiz medianing ichida. Biz endi bir qism hammasi emas, bir qism chet eldagi qarindoshlarimiz Turkiyadan shikoyat qildi, Turkiya Cumhuriyatidan. Uni qilmadi, undoq qildi, bundoq qildi shikoyat. O'xshashlar Turkiyada ko'ndayli Yevropadan chiqmas kutdi, ammo uni qilmadi, buni qilmadi deydi. Endi musulmon sifatimizdan musulmonlarni deymiz, bular biz uchun kuch chiqarmadi, fidokorlik qilmadi, o'ylab qo'ymadi, e'tiqodning taqozzosini harakat qilmadi deb og'irimiz. Ammo to'xtab tura, nimishqa Turkiya qilmadi deb Türkiye Cumhuriyeti noktasını yüzümüzde oylab muamele kılsak şu. Aldığı insaflı kelimiz. Üçün Türkiye kuldan kilişçe kılvatıdı ama yeterli kılamadı diyen kulaslı kelimiz. Türkiye'nin Xitayga münasebetler nurgun oylaştı işte, nurgun işler var. Hoş. Bu vaxtda qanday oldu bu vaxtda? Aldırıp Türkiye doğrusu onda bir insafsızlar yakın çıkamayız. Şundaqla Müslümanlar hakikaten bizim iş kıymet dep ağırmışın onlara Müslümanlar noktasını oylasak şu. Müslüman dünyasındaki ehval başkaça. Hakimiyet başkaça, Müslüman halk başkaça. Ama buna ayırıp muamele kılsak, mesele tekrar yaxşı muamele kılgamız. Müslümanlar dünyasındaki bazı Müslümanlar kuldan kıl çıkıvatıdı. Biz için namayiş kıvatıdı. Biz için bazı ictimai faaliyetlerini kıvatıdı. Hatta kliplerimiz devatkallar var. Hoş. Ular biz için tuğdaşlıklarımıza ilgi boğan boğuşka, biz için bazı işlerini kıldı. Lakin biz çok. Biz elbette nurgun bizim cefayı, nurgun yüzümüzün kaldırışı zulümleri kıyınçlıkla yitip aşıdı. Ama yenila tuğdaşlık kılalsak, yenila bizim vaktimiz çıkıyor demek için ben. Hoş. Doğru deysiz. Yani bir qancha shunda suratlayapti resim. Deganingizda kamda shu tuyg'udoshlikningki alohidliklari qanchalik muhim ekanligini nihoyat go'zal tafsiliy misollar bilan aytib berdingiz. Adjanimda shu bo'lmagan vaqtidagi tuyg'udoshlik bo'lmagan tuyg'udoshsizlikning ziyonlari haqida biroz gap qilsangiz. Tuğdaşlık olmadı deyli. Aldı bilen siz yüzünüz doğrusu ve siz teva olan cemiyet ya ki sizden ortak itikat ne? Ortak toprak ne? Ortak zemin ne? Ortak tın ne? Ortak medeniyet ne? Ortaklaşkan bu kırılaşınızı düşünüştü mehrum kılıp kalırsınız. Ular doğrusu bir nesli ilerlemeyesiniz. Bir nesli doğrusu ilerlemeyenken, düşünmeyenken tabi halde siz yalğız qilib qolsiz degan gap. Yalğız qilib qol degan gap oldi bilan Xitoyga asal yemchik bo'lsiz degan gap. Ya'ni to'g'ridoshlik qilmasangiz oldi bilan güvenmaysiz bir narsani. Tushunmaysiz, bilmaysiz. Nadan qilib qolsiz. Nadan qilib qilish degan gap biz davomli deymiz. Bizdagi istiqomatimizga bir narsa bilmaslik. Bir narsa bilmaslik emas bu. Bir narsa o'rganishga tirishmaslik. Yoki o'zining bilganlarini to'g'ri deb qabul qilish, boshqani rad qilish bu nadallık. Bilmezlik, hakikaten insan bilemeden mesela. Ama biliş için tirişiş, bu başka bir neyse, bilmezlikli gayret kılmazsak, yani bildiğin neyse için tirişiş, bu del nadallık. Nadan kayıp kalırsınız. Bu en çok yoksul olan nersiniz. İkincisi, bizim adır ben de böyle nurun kimliklerimiz vardı da. Bu kimliklerimizdeki üzgü güçlük rolleri, tekazlar, mesuliyetler var.
bu mas'uliyatni ado qilmagan bo'lamiz. Mas'uliyatimizni ado qilolmadi degan gap yana bizni ojiz qilishimizga, bunaqla o'zimiz buni joriy qildirolmaslikqa, davoyimizningki ojizlab ketishi puldi degan gap. Bu ikkinchi cho'ng bir yo'qotib qo'ydigan ziyonlari. Üçüncüsü, tabiiy holda bir angsız yoki ongni mahrum qolamiz. Çünkü tuyg'udoshlik inson davomli qilib hushyor bo'lishga, sag'ir bo'lishga turtki bo'lgan bir ruh. Ama agar siz bu bo'lmagan vaqtida angsız qilib qolsiz, angsız qilib qolgan gap hamma narsaga beparvo, hamma narsani sukut qildigan, zulm bo'lsinmi yoki boshqa ishlar bo'lsinmi, o'zingizni masalani ado qilmay, o'zingizni ish bilan berdib qilgan bunday bir narsaga yo'q qolsiz. Angsızlık degan gap millatda, yani insonning eng bir fazilati bo'lgan ortiq bo'lgan aql va ongdan mahrum qoldi degan gap. Ondan boshqa bizimki ittifoqlik ajoyib ehtiyojimiz bor. Birdaklikka hozir yakun ehtiyojli. Agar tuyg'udoshlik qilolmasak, o'tirmizda bu ittifoqlik, bu birdaklik, dialog shakllanmaydi. Bu narsa shakllanmasa yana biz ojiz qilib qolamiz. Ojiz qilib qolmasak, hozirgidek xalqaro bizi yaratib turgan fursatlardan mahrum qilib qolamiz. Mahrum qilib qolsak, yana davoyimiz keyin chekinsa, vatandagi zulm to'xtamay davomlashu degan gap. Buni tuyg'udoshlikniki bo'lmasa, nurg'un ziyonlarini uni ulab desak davomli bo'laverdi. Mana tushuntiraylik. İkincisi, yeni bir alayligi, siz bir qilib yashaysiz degan gap tuyg'udoshlikda. O'xshash bir tushuncha, o'xshash bir qilib harakat qilasiz degan gap. Bu shu deganlik, siz o'xshash bir qilib harakat qilsangiz, boshqa insonlar bilan yoki boshqa aloqa o'rnatishda muvaffaqiyat qozonolmaysiz. Yoki boshqa narsa yaxshi tushunolmaysiz degan gap. Chunki dunyodagi narsalar hammasi o'xshamaslikni tarkib topgan bir alaylikka, hammasi o'zguchilik alayliklar bor. Qancha ko'p o'xshamaslik bo'lsa, uni shuncha hurmat qilsak, tabiiy holda bizninkima uningga hurmatimiz oshadi, uningga tushunishimiz, tunishimiz oshadi. Tunishimiz oshgan sari u narsa yaqinda tabiiy holda tushunalaymiz va shu narsa haqida o'zimizniki keyingi tadbirni ola olamiz va shu narsani egallagan bo'lamiz. Masalan, Sharq Turkistonda har xil turkiy millatlar va o'zbek va qozoq va qirg'iz va tatar var. To'g'rimi? Hatta Mo'ng'ullar var. Endi biz ularning o'rnini o'zimizni qo'ymaylik. Uyg'ur desak nima bo'ldi? Qozoq demasak va yoki qozoqlarning o'rnini turib masalaga o'ylamasak, yoki qirg'izning nuqsonini masalaga qaramasak, tatarning bir taraf chatga qayirib qo'ysa qanday bo'ladi? Vaqtida ular tabiiy isyon qildi. Ular isyon qilsa, keyin Sharq Turkiston qurilgan taqdirdami, davlat qurilgan taqdirdami, ularni cho'qim shukur tutgan. Ularningki bizga bo'lgan hissiyatdan foydalanib turib, bizga qarshi qo'zg'alantirilgan kuch chiqdi. Buni hech kim qilmasa Xitoy qildi yoki Rossiya qildi. Agar dal shunday vatandagi xilma-xil o'xshamasliklar. Agar muomala qilmasak, tabiiy holda ziddiyatni qutlamaymiz, birlikimiz, kuchimiz parchalanib ketadi. Biz masalaga Sharq Turkistonlik nuqsini qarasak, muomala qilsak, hozir men deb o'tgandek, bu xilma-xil turkiy millatlar, xilma-xil madaniyatdagi ijtimoiy to'pdan unishimiz oshgan bo'ldi. Shunaqa ular bilan o'tirishga munosabat, dialog yaxshi qurilgan. Ya'ni tuyg'udoshlik qilmasak, ittifoqsizlik to'xtamay chiqib turdi. Turkilish yo'ldi. Masalalar to'xtamay turdi. Vaqt diqqatimiz chechildi. Zaten az olan kuchimiz texim xo'rab tugaydi. Sharq Turkiston nuqson degan vaqtimda hammadan yaxshi bildik, hammamiz bu siyosiy fikrni yaxshi bilamiz. Xo'sh. Hargiz va hargiz Xitoyimiz chiqmaydi, bu shunday tushunishni qilman. Qani. Ko'pdan ko'p rahmat. Endi o'shada shu men emas, yani biz yuqoridagi gaplarning hammasida davomli butun yani biz degan vaqtimizda bunun qanchalik muhim ekanligini so'zlaymiz hamda. Shu biz tuyg'udoshlikka jamoat zihniyati, jamoatning qanday bo'lishi kerakligi haqida qisqa bir so'z qilib programmamizning oxiriga kelib qoldik. Albatta tuyg'udoshlik har qanday bir insonda bo'lgan bir tuyg'u deydi, bir ruh deydi, bir ong deydi. Xo'sh. Ama tuyg'udoshlikning nurg'un bir qadam bosqichi bo'ldi.
Birinci qadam bosqichi men tuyg'ulashdi. U nima degan gap desa, boshqa bir inson ishni xato qilgan bo'lsa yoki boshqa bir insonga nisbatan men seni o'rningda bo'lsam bunday qilardim, bunday qilaman deb faqat inson aql yuritadigan bir tuyg'ulashdi. Bu tuyg'ulashlik ham tuyan seviyesi. İkinci seviyesi sen tuyg'ulashlığı. Yani sen demiş bunday qilmading, sen demiş bunday qilding deb boshqalarga o'xshashni aql yuritadigan ish. Bu tuyg'ulashlikning tuyan ifodalarining birisi. Bu tuyg'ulashliklar masalalarga hal bo'lib ketmaydi. Shunday bir tuyg'ulashlik var. Bu biz tuyg'ulashlik. Biz tuyg'ulashlik degani jamoat tuyg'ulashlik. Ama bir yerga jamoat tuyg'ulashlik qandaqdir biz bilgan ama diniy ma'nodagi jamoat tuyg'ulashlik emas. Ma'lum bir ijtimoiy guruhni ko'rsatdi. Ijtimoiy guruh nima degan vaqtida ma'lum bir mazhabni asos qilgan bir guruh bo'lgan bo'lsa, mazhab guruhi bo'lmasa bir ijtimoiy guruh bo'ldi. Ama sen jamiyatning bir parchasi hisoblanadi. O'xshashda bir yurtni asos qilib qurilgan bir to'p bo'lgan bo'lsa, u bir yurtdoshlik yoki yurtdoshlik bo'ldi. Agar bir maktabni asos qilgan bo'lsa, saboqdoshlik bo'ldi. Yoki do'stlikni asos qilgan bo'lsa, do'stlik bo'ldi. Va yoki başka bir omilni, başka bir tarkibni asos qilgan bo'lsa, bir ijtimoiy guruhi bo'ldi. Ama bu ijtimoiy guruhlar bir jamiyatning bari cho'ng bir gavdin tashkil qildi. Uyg'urlar bir jamiyat. Ama biz ben şunu diyelim, biz cemiyet buluş kütümüzden, tilimiz bir, zeminimiz bir, örf adetimiz bir, medeniyetimiz bir. Muşların hepsi cemiyetin teşkil kılıyor. Başka cihetin bu muşunda. Ama biz Uygurlar, yani Şarkı Türkistanlıklar, zihniyet ciheti, ideya cihetin bu cemiyet seviyesi de veya ki millet seviyesi de turgulaşlık imliği iyi bulamadık. Mişkadaki vakti ben biraz önce ötmemizde bizimki bu cemiyetin teşkil kıldığı yurttaşlık deyimiz, mezheptaşlık deyimiz, tabaktaşlık deyimiz, el-ağımdarlık deyimiz ve başka nurgun daşlıklar var. Bu şu daşlıklarının ki bir yukarı seviyesi olan cemiyetçi, milletçe turgulaşlık kılamavatımız. Onunki mezhep ötkenlik mişkadaki vaktinde del alıkıdak bu. Oturdaki nurgun kılmıkıl bu. Mezheptaşlık, sabaktaşlık, dostluk, el-ağımdarlık, yurttaşlık diyen bu nesile yani bizim ilki cemiyetçe, milletçe tuyg'udaşlık rolü iş kılışımızda kutlu kaşanırsak bombayı şunun üstüne çıkamagatımız. Demiş ki manda misallar etsiniz, bana bir misallar. Çünkü biz hazır cemaat zihniyeti gibi bir cemiyet. Yani cemiyet bozakmış şekilde cihetten ama zihniyet ideya cihetten cemiyet ümrü itelmeyen bir millet diyelim. Bu cemaat zihniyetindeki ifadeleri anda diye vaxtıda bir teşkilatın misal alaylı. O teşkilat nemin asaslı kurulu degenizde köpürek ona hitap kılgan obükti yaki halk, dindarlar deyli. Dindarlar ne çıkışıp kurulgan bu başka bir işten kıldı. Ama cemaatin bu teşkilat nizamnaması da bütün Şarkı Türkistanlıklar için hizmetimiz degen nizamname yazıklı. Ama normal emniyet gibi vaxtıda ma'lum bir imkonlar yaratildi. Bu imkonlarni boshqa bütün Şarkı Türkistanlıklar o'rtaqlashtirgan bir fursat kelib qolgan vaqtida oldi bilan shu zihniyat yoki tashkilot bilan qanday qildigan vaqtida oldi bilan birinchi o'ylaydigan narsa bütün Şarkı Türkistanlıklar emas, ya'ni shu dindor yoki o'ziga yaqinroq bo'lgan insonlarni boshda o'ylaydi. Bu boshda o'ylagan bo'lg'achqa, lekin bu boshda o'ylagan odamniki ehtiyoji bo'lmasligi mumkin. Başka bir dindar olmayan bir Şarkı Türkistanlık ihtiyacı bo'lishi mumkin. Eğer şu cemaat yani şu teşkilat insanlar değil, milletçe, milletçe, cemiyetçe tuğdaşlık qilgan bo'lsa, aldı bilan bu şu Şarkı Türkistanlık deganni o'lcham qilib turib, andın imkon yaratib bergan bo'ladi. Bu misal deyapman. Onun için deydi, ben bir iş qilmoqchi, bir Uyghur Tadqiqot Instituti'nden bir kurs açmakçı deydi. Kursda ilan çıkardı. Prensiplerimizi yazdık. Birincisi alim mektebini bitirgen buluş gerek. İkincisi İngilizce bilgen buluş gerek. Üçüncüsü ma'lum bir ictimai fanlarda seviyesi buluş gerek deb yazdık. Prensipini yazdık. Yazgandan keyin nurg'a odam iltimos qildi. Ama iltimos qilganlar ichida shaxsan meni taniydigan alim mektebini to'liq bitirmagan yoki inglizcha yetmagan odam yo'q. Bu muxoliflikni uchunlar men odamni qabul qilmayman. Nishqa bizning o'tirishimiz munosabat
tunuş bilish ustiga qurilgan bo'lgan. Agar men jamoat, jamiyat yoki millatcha o'ylagan bo'lsam, prinsipni asos qilgan bo'lardim. Prinsip nima taqozo qilgan bo'lsa, men shu qilgan bo'lardim. Men dal shu jamoat tuyg'usi yoki zihniyat bilan ish qilgan bo'lg'achqa, tunuymiz-ku. Biz bir yurtdiq-ku. Yoki biz o'xshash bir mazhabdiq-ku. Bizga o'xshash bir iqimdiq-ku. Yoki bir saboqdosh bo'lib ashuna muomala qilamiz. Chunki jamiyat o'ylash, shu men degan saboqdoshlik, yurtdoshlik, mazhabdoshlik yoki boshqa doshlardan ustun turadigan ongga yiqilgan bir narsa. Men hozir bu saboqdoshlik, mazhabdoshlik yoki yurtdoshlikni tanqid qilib emas, biz shu ongdan bir yuqori baldaq ko'tarilib turib, jamiyatchi, millatchi tuyg'ulash eng bo'lsak, hem o'zimizni yurtdoshlik xizmat qila olamiz, hem de bütün Sharq Turkiston uchun xizmat qiladigan saviyaga kela olamiz. Xo'sh. Onun için bu jamoat zihniyati deymiz, şu bizim zihniyatdagi eng cho'ng bir alohidligi deydi. Bu bir ishni uzun muddatli planlab, sistemli holda ep berishdan sal ojiz qilamiz. Biz ish qilishga bakra ahamiyat beramiz, ammo planliq shaklda qilmaymiz. Nima ish qiladigan vaqtida bu planliq qilish uchun, sistemli qilish uchun nurg'un bilim lozim, nurg'un aql lozim, nurg'un mutaxassislashgan insonlar lozim. Ama qanday qilamiz degan vaqtida bu narsa bizni kam bo'lg'achqa hozircha qilib turdi. Hozir bir ishni o'tkazib olsak, kim bu qiladi deb shu amaldan qilamiz. Bunday bo'lgandan keyin biz uzun muddatli plan tuzishda, sistemli ish qilishda ojiz bo'lib qolamiz. Ammo shuni unutib qolmaylik. Biz Sharq Turkistonliklar cho'ng ishlarni qilishga harakat qilishga tirishyapmiz. Bizning da'vomiz intayin bir cho'ng da'vo. Ama hozirgidek bu mundaq qisqa muddatli ish qo'laydi degan zihniyat bilan cho'ng da'voni qilish sal tasga to'xtaydi. Xo'sh. Onun başka bir jamoat zihniyati deyilmi endi? Yana bir ifodaları. Meselelerni sebep natija nuqsida o'ylamaymiz. O'ylaymiz, lekin to'liq atrofli o'ylamaymiz. Bu qanday degan gap degan vaqtida bir kelkun keldi. Kelkun kelgan bo'lsa, biz albatta Xudoyim taqdir deymiz ki xatomiz shunda. Çünkü yağmur yağsa, eğer belki yağmur yağıp gelse, yoki o'stan yoki iriqlar aciz kelib qolsa, yoki daryo teshib ketsa, bu bo'lgan narsa. Ama biz ikkinchi qatim kelkun kelishning oldini bek elish uchun harakat qilib ketamiz. Chunki nima uchun kelkun keldi? Albatta mana sababdan kelkun keldi. Ama biz nima ish qila olamiz? Deb buningki kelkun kelsima cho'ng to'simlarni yasab, yoki cho'ng oldin olgan bo'lsak, kelkunning kelish sababini bizning xatoliklarimiz sababsiz o'yindir. İkinci qilib qilmaslik uchun harakat qilgan bo'lsak, yana bir qator kelkunga taqobil to'g'amlatdik. O'xshashda Sharq Turkiston buni tatbiqlaydi. Biz Xitoylarningki tarixini yoki nima uchun Sharq Turkiston yutib olmoqchi bo'ldik? Yoki nima uchun Sharq Turkiston xalqini butunlay osmonsa qilib, u yana o'zini zimini aylantirib so'g'in o'ylagan bo'lsak, sababi ustida. Xitoyning burun tarix nima ish qilganligini, Xitoyning burun Türk millatlarga nima zulmlarni qilganligini, Xitoylarningki boshqa millatlarni assimilya qilish uchun nima ish qilganligi usti sababini izlagan bo'lsak, men shunga ishonaman. Bizim nurg'un narsalarni oldini olgan bo'ladi. Ya'ni biz masalalarni sabab natija ustida o'ylanmagan bo'lg'achqa yoki o'ylab ketamagan bo'lg'achqa oldini olmaydigan mushlar bir zihniyatga ega bo'lib qolamiz. Chunki sabab ustidanish insonga savrchilik ato qilgan bir narsa, taqozo qilgan, bilim talab qilgan narsa, muhokim talab qilgan narsa, aql talab qilgan narsa. Hani biz ishlar darhol bo'lsin deb o'ylagan bo'lg'achqa, shunga darhol sababsiz o'ylamaylar. Şu vaziyatni ko'z tutib harakat qilishimiz. Ama ben davomli deyman, bizim narsa sistemli qilishga, sabab natija ustida to'xtab o'ylab harakat qilishga ehtiyojli. Chunki hozir dedik, shu nima uchun Sharq Turkiston da'vosi hammadan bir nimaga ehtiyojli? Bunun nurg'un sabablari bor. Ama muhim sabablarimiz shu to'g'ridoshlikning oz bo'lishi yoki chuqur bo'lishi degan gap edi. Xo'sh. Shunga buning hamma sabablari ustida, tarixiy sabablari, siyosiy sabablari, iqtisodiy sabablari ustida tek bir harakat qilishimiz uchun bu demiş jamoat zihnini bir ifodalar deb qaraymiz endi. Yana birisi bu jamoat zihniniki ifodalardan birisi bu meselelerga abstrakt qarayamaymiz uchun, qarab ketamaymiz. Bu nima degan gapimiz? Bizning 5 sezgi a'zoyimiz va ko'rish, tegish, ham ketish yoki degandek.
Bunun bilan his qilgan tushungan narsa konkret hisoblanadi. Ammo bizning buning sirtidagi tushungan masalan vatanparvarlik deymiz, hozirgi mandagi diyonat deymiz, pokizlik deymiz, dushman deymiz, hammasi abstrakt uqumlar. Xo'sh. Chunki shu abstrakt uqumlarni biz qancha keng tushunsak, shu masalalarga shuncha keng nuqtadan qaray olamiz va uni tahlil qila olamiz. Ammo biz masalani faqat nuqul sirtqi, shakal tarafiga, ust tarafiga biz ko'zimizdan ko'radigan, anglaydigan tarafiga markazlashib bo'lg'achqa, masalani bunda abstraktlik seviyaga ko'tarib turib muomala qila olmaymiz. Bu da jamoat zihnining bir ifodalaridan birisi hisoblanadi. Hozir deb o'tdim-ku, mushu abstraktni o'ylamaslik, dal turg'doshlik qilmaslik sababimizning birisi deb o'ylayman. Bu turg'doshlik degan narsa sizning dal shu abstrakt o'ylashga yetaklaydigan bir narsa. Dedim-ku, biz dinimizdagi hamma qadriyatlarni, idorakorlik, mas'uliyatchanlik, tirishchanlik hammasini abstraktni o'ylay olsak, Sharq Turkistonining vaziyatiga birlashtira olsak, jiq narsalar qalbimizga eshib tutadi. Dushman degan uqum deyli. Bu dushman degan uqumni men hozir aniq emasmikin deyman. Xo'sh. Bizga dushman nuqul ko'z oldimizga emas. Dushman abstraktni o'ylasak, hozir men degandekchi, Xitoyniki diniy jihatdan dushman ekanligini, siyosiy jihatdan dushman ekanligini, etnik jihatdan dushman ekanligini, har qaysi jihatdan dushman ekanligini bilalaydik va shuni qattiq muomala qilaydik. Siz meni yaxshi bilasiz. Hozirgacha vatan sal bir vaziyat sal o'ng'ishalsa, hammamiz umid qilamiz vaziyatni o'ng'ishishini. Yoki qarindosh kessak bo'ldi deydigan. Bu nima tutdi desak, dal masalani abstraktni o'ylamag'anlik. Xo'sh. Dushmandan iborat uqumni onqur yaxshi bilamaganligimiz uchun shundoq kichiklarcha o'ylaydigan ahvol. Xuddi biri almashib, bir hozirgi tajovuzchi almashib, yana bir sikasi xuddi o'zgarib qoldigandek ishlar. Nimishqa hozir dedim-ku, shu abstrakt bek muhim narsa. Hozir biz ikkimiz yana program qilib shundan bu. Bizni ekrandagi ko'rmanlar ko'rdi. Bu ishning ko'ringan tarafi. Ama bunun tigide nurgul sistem var şundan mı? Hoş. Sistem var. O sistemi kuremeyiz. Ama aşı sistemi hareket kılalık için biz peşine çıkıyoruz. Okşaşlar vatandaki Xitayning zulminden muşudur. Ben devamlı şuna misal verme. Windows programı okşatsak, Xitayning siyasetini bizi kovan göz karşına. Hoş. Onun üstündeki her türlü programlar var. Yani biz iş yaptığımız hazırlık TeamViewer deyimiz veya ki AnyDisk deyimiz, Word deyimiz, PowerPoint deyimiz, nurgun programlar. Bu kürüngen tarafi. Biz aşılağı esirleşikə mail ettiğimiz için. Ama biz Xitayning siyasetini Windows deb qaragan bolsak, onun üstündekini, özgergen narsalarni Wano uchun o'xshatsak, Jamjun uchun o'xshatsak, Mashuni o'xshatsak, amaliyotda programni o'zgaradiganligini, yoki programni o'zgaradiganligini, lekin Windowsning qat'iy o'zgarmaydiganligini bilib yetarlaydik va şunun qarta pozitsiya tutalaydik ve yolumuz, meydanımız roşa bo'lgan bo'ladi. Bu da bizim jamoat zihnidagi meselelerindeki yani ifadesi deb qarayman. Elbette nurgun ifadeler var ama asasında muş ifadeleri. Şuna bu zihniyet, bu ideya bilen biz davadan ibaret. Yani dava ibadet bu çoğun bir işini taza hal qilib ketmaymiz. Hoş. Bu nurgun. Yani bizdeki iş kılıcıdaki izsil olmaslık, birliklik olmaslık, mesela derhal bir işini derhal kısıp oturup çıkırıp bir neçe gün ötkenlik ya ki bir ay ötkenlik, bir yıl ötkenlik bu işin aksar kalışı ya ki yukarı geçişi meselelerini uzun müddetlik. Cemaat zihniyetiyle oyalgalık müsüyle kepçiklat kayışlar. Kürümeller şuna çıkartıp cemaatin altında kandak soruluk, dini cemaat demez, izimai gruplarını yani cemiyetler soğuksun. Tahlil qilingan yoki ubuqti bo'lgan jamoatda shuna to'g'doshlik yoki millatcha yoki jamiyatcha to'g'doshlik bo'lish uchun hozir men deb o'tgan shu jamoat zihniyatidan qutulsak, mat cho'ng davoni qilish haqiqatan tashkil qiladi. Xo'sh. Ko'pdan ko'p rahmat, haqiqatan nihoyat tafsili güzel misollar bilan aytib berdingiz. Oxirida shu
nuqsonlarimizni, mushu kamchiliklarimizni mayli shaxs bo'lish sifatimiz bilan bo'lsin, mayli jamoat shaklida, jamiyat shaklida, tashkilot saviyasida buni o'zgartirishning choralari haqida bir ikki og'iz gap qilib tugatgan bo'lsak. Programın ismini de dep öttük, hemen de nimaga ihtiyojliq deb. Xo'sh, xo'sh. Agar nurg'un ihtiyojliq narsamiz, lozimliq narsamiz bek ko'p. Avvaliga ben yaxshiroq qiladigan ruh yoki yaxshiroq qiladigan bu on qaysi deganda dal hozirgi tuyg'udoshlik deb javob bera olmayman. Deb o'tganimdek tuyg'udoshlik ruhini yetildirib olsak deydi. Yoki mushunga tirishsak, oldi bilan ailemizden, onu tevgan bu ay gruplardan milletim başlayalımız ve aldırmay karşı tarafın müziği ornukla o karşı tarafını düşünelim. Şu an kendi oturumuz tebiyalı diyalog şeklinde. Kaysa ya ki kaysalarda kaysışlarda ispatlaşalayımız. Eller her biri göz aldığımızda ya ki özgün havuzluğa mesela. Yani demek şu onun biz bir millet ama farklı sahada veya ki farklı şekilde hareket etmemiz ama oldu bilen değil şu birbirimizin ornu koyup aşıların karşı taraf noksun meseleki karap bakışık çelişken hemen bazı meselelerinki kadem kadem eğitim pey tildağalığı işinime çünkü tuğdaşlık ibaret bu bir ruhqa yak anga hakikaten ihtiyacı muşu nersi iyi olsa hazır ben de misallarını düşündürüp ettim. Bazı nersilere el bulduğalık işini. Hoş, hoş. Köp rahmet. Allah razı olsun. Kıymetli vaktinizi çıkarıp bu güzel malumatını belgelediğiniz için. Allah razı olsun. Köp rahmet. Sizin köp rahmet. Köp rahmet. Qadrli ko'rmanlarimiz, shuna qilib bugungi suhbatimizni mishada oxirlashtiraylik. Haqiqatan nihoyatda go'zal misollar bilan har qaysi mayli qaysi sohada xizmat qilayotgan bo'laylik. Hammamiz o'zimizga tegishlik chunqur o'ylanishimiz kerak bo'lgan. Bu nuqtada o'ylangan vaqtimizda nurg'un ishlardan, boshqalardan, undan, bundan, davlatlardan og'irlashdan kerak. Özümüz ko'ngil bo'lib, o'zimizning qalbidan etilib chiqib xuddi bo'layotgan barliq ishlar o'zimizning badaniga yangi sanjilgandek kirayotgandek bu tuyg'uni his qila olgan vaqtimizda boshqacha ruhlandi. Mayli shaxs sifatida qilayotgan ishimiz bo'lsin yoki jamoat tashkillik qilayotgan ishimiz bo'lsin, boshqacha saviyada, sifatda bo'lganligiga ishonchim komil bu misollardan. Alloh hammamizni bu tuyg'uni his qilib, shuningga ko'ra harakat qildiganlardan qilishini tuvanchik bilan Rabbimizdan so'raymiz. Alloh umr bersa yana bir qatim suhbatda ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.